Bundan bir neçe yıl oldu. Tanzanya'nın Milenitler Episkopu Kisere ile birlikte Tanzanya boylap seyahat kıldık. Ve ikilimiz sohbet kılgın paytımız o menge etti. David, hiç kaçan İslam hakkında yaman yapırma dedi. Bu etti. Bir neçe yıl oldu, ben Tanzanya'nın paytahtı da şifahanada yotken edim. Ve şifahanamızda Avrupa arası da masjid borudu ve her günü saat 4'te, sahar saat 4'te, demek namazga çakırıp davet kılar idi onlar. Ve her sefer saat 4'te, saharda durup men, tiz çöküp, Xudoga ibodat qilar edim. Ve bu, menga odat tusiga kirdi, shu bilan birgalikda mening ibodat hayotim umuman o'zgardi. Hozir men shunday shaharda yashayman, u yerda musulmonlar kam, hech kim soat 4'da uyg'onmaydi. Lekin men hozirgacha mana shunday qilib, soat 4'da uyg'onaman ve ibodat qilaman. Qisqasini aytadigan bo'lsam, musulmonlar meni ibodat qilishga o'rgatdi va ular oldida men to'lab bo'lmaydigan qarzdaman. Bu ibodat meni xizmatimni o'zgartirdi. U sahar soat 4'da uyg'onadi. Shu bilan birgalikda albatta u namoz o'qimaydi, lekin u Xudoga murojaat qilib ibodat qiladi. Shunday voqea mening hayotimda ham sodir bo'lgan. Men ham Nairobida yashagan paytim, ya'ni musulmon masjidi bizning uyimizning ro'parasida edi va men Kesariya episkop Kesariyadan farqli o'laroq turib soatlab ibodat qilmas edim. Men boshimni ko'tarib Xudoga aytardim: "Xudovandim, senga rahmat, men musulmon emasman, balki masihiyman. Hozir men soat 4'da turib ibodat qilishim shart emas. Men mana shunday qonun qoidalardan ozodman" deb Xudoga minnatdorchilik bildirar edim. Balkim turish kerak edi, lekin men turmasam ham bo'lardi. Bilasizlarmi, bu yerda muammo nimada? Haqiqiy musulmon mana shu islom qonun qoidalarini hammasini bajarish uchun unga bu oson erishmaydi. Juda ham qiyin narsa. Buni men o'sha Pavlus davridagi yudaizmga o'xshataman. Pavel o'zining xalqining, ya'ni yahudiy xalqining qanchalik qonun qoidalarga bo'ysunishi haqida rimliklarga yozgan maktubida ta'kidlab o'tgan. Keling, mana shu joyda o'qish bilan bugungi darsimizni boshlaymiz. Rimliklarga 10-bob. Ey birodarlar, yuragim orzu-armoni va Xudodan yolvorgan tavalloyim Isroilliklarning qutulishidir. Ularning Xudo yo'lida g'ayratlari borligiga guvohdirmadi. Biroq bu g'ayrat haqiqiy tushunchaga asoslangan emas. Xudoning o'zi odamlarni oqlab, solih deyishini ular anglamasdan o'z solihliklarini o'rnatishga intildilar. Yakka o'zi odamlarni oqlab solih degan Xudoga iltijo qilmadilar. Ko'p musulmonlar uchun bu og'ir bir yuk bo'lmasligi mumkin. Lekin shunday bo'lsa-da, ko'p musulmonlar shu bilan birgalikda o'zining solihligini, o'zini gunohlardan faqatgina qonun qoidalar orqali oqlashga harakat qilishadi. Bu o'sha paytlarda, ya'ni Pavlus yashagan vaqtlarda bo'lgan yahudiy dinining qonun qoidalariga juda o'xshab ketadi. Saul Iso Masih bilan uchrashish orqali o'zining najotdorini, xaloskorini uchratdi. Va xaloskor Iso Masih uni har qanday qonun qoidalardan ozod qildi. Albatta, Saul tushundi insoniyatning solihligining asosi Iso Masih ekanligini. Hojda biz Iso Masih orqali in'om oldik, ya'ni oqlanish, solihlik in'omini oldik. Iso Masih xaloskorimiz bizni har qanday qonun qoidalardan, har qanday urf-odatlardan ozod qildi. Albatta, bu degani endi masihiylar hech qanday qonun qoidaga bo'ysunmaydi degan emas. Biz Iso Masihning qonun qoidalarini endi biz bajaramiz va Iso Masihning qonun qoidalari har qanday diniy urf-odatlardan, diniy qonun qoidalardan bizni ozod qiladi. Iso Masihning qonuni bu ikkita. Birinchisi, Xudoni sev,
İkincisi ise birodar indi. Albatta Pavlus buyurdu aytmayapti. Men inoyat orqali qutulganman, endi xohlagan ishimni qilishim mumkin deb. Albatta biz inoyat orqali tekin qutulganmiz, har qanday gunohning zanjiridan va muqaddas ruhni hayotimizga chaqirganmiz. Muqaddas ruh bizni o'zgartiradi, yangilaydi va shu bilan birgalikda bizga yordam beradi solih hayot kechirishimiz uchun. Pavlus buyurdi o'zining xalqi, Yahudi xalqi Xudoning inoyati anglashini juda ham xohlashini ta'kidlaydi. Men musulmon birodarlarim bilan ko'p marta masjidlarda gaplashaman. Gohida ular orasida mening do'stlarim bor, gohida ular menga do'st emas. Hamisha ular bilan uchrashib bo'lganimdan keyin men ular uchun ibodat qilaman va Iso Masih ularga o'zining inoyatini ochishini so'rayman. Chunki Iso Masihda biz uchun tayyorlab qo'yilgan beboha inoyat bor. Azizlar, bugun darsimizni yana davom etkizamiz va sizlar bilan islomdagi xushxabar mavzusini davom etkizamiz. Yodingizda bo'lsa, bizning katta mavzuyimiz islom ta'limoti va amaliyoti mavzusi. Bugun sizlar bilan birga 11-chi bobni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzuyimiz hijra va xoch. Mana bu kitobdan 8-chi bobni o'qiysizlar. Yo'l kitobidan 8-chi bob. Bu mavzuni bir hikoya bilan boshlamoqchiman. Hattoki bitta emas, balkim ikkita hikoya bilan boshlaymiz. Birinchisi Iso Masih qanday qilib hojga yo'l olgani haqida. Ikkinchisi esa Muhammad alayhissalom qanday qilib Madinadan Makkaga yo'l olgani haqida. Va bu ikki hikoya o'z ummatlarining ta'limotlarining asoslaridan biri hisoblanadi. Bu ikki hikoya bir-biridan katta farq qiladi. Shuning uchun ham bu islom va musulmon ta'limotlari o'rtasida katta farq bor. Keling, hikoyamizni boshlaymiz. Buni 3 yillar oldin men Ironda bir uchrashuvda bo'ldim. Baptist Mennonit imonlilari shu bilan birgalikda musulmon olimlari 8 yil davomida birga uchrashadi va bir-biri bilan har xil muzokaralar olib borishadi. Biz Irondagi davlat uyushmasidan juda ham minnatdormiz bizga shunday eshiklar ochayotgani uchun. Bu munozaralar, bu muzokaralar biz uchun juda ham foydali. Bu konferensiyaga prezidenti, Iron davlatining prezidenti murojaat bilan chiqdi. Bu konferensiyada 4000 dan ortiq odam ishtirok etdi. Bu konferensiya 2 kun davom etdi. Boshqa kunlari esa 1500-2000 ga yaqin odam bo'lardi. Bu konferensiya qanaqa konferensiya edi? Bu konferensiya Islom Iron davlatining inqilobni bayram qiladigan konferensiya edi. Shu bilan birgalikda islom harakatining butun dunyodagi qilayotgan ishlarini bir to'plami edi. Shu bilan birgalikda islomning oxirat haqidagi ta'limoti ham bu yerda va'z qilindi. Men uchun katta sharaf bu mavzuda aynan musulmon olimlaridan 21ta kishining va'zini eshitish va keyin oxirida masihiy ta'limotning oxirat haqidagi fikrlarini aytish men uchun katta sharaf edi. Iron islom inqilobining orqasida turgan ta'limot haqida sizlarga biroz gapirib bermoqchiman. Iron islom inqilobi ko'proq hijra ta'limotiga bog'liq. Albatta boshqa mavzularga ham bog'liq, lekin mana shu hijra mavzusi juda ham bu inqilobga yaqin. Hijra tushunchasi bu qanday tushuncha? Bu qanday ta'limot? Hijra nafaqat Iron inqilobi bilan, u balkim islomning ko'p harakatlariga bog'liq. Men sizlarga o'sha yerda nima degan bo'lsam, hozir ham sizlarga shuni qaytaraman. Eng avvalo Muhammad alayhissalomning ochiqliklar olganini, bu biz yuqorida aytganimizdek Jabroil alayhissalom orqali olingan vahiy ochiqliklari haqida gapirdim. Va Jabroil alayhissalom Muhammad alayhissalomga Qur'oni Karimni topshirdi va Qur'oni Karimni Muhammad alayhissalom butun dunyo bo'ylab, butun arab davlati bo'ylab vas qilish kerak edi. Lekin bu yerda katta muammo bor edi. Makka xalqi Muhammad alayhissalomni eshitishni xohlamas edi. Shunda katta savol tug'ildi: qanday qilib Makka xalqiga va Makka atrofidagi xalqlarga Qur'oni Karimni, Xudoning irodasini yetkazish mumkin degan. Muhammad alayhissalom bu haqda juda ham ko'p o'ylardi. O'sha paytlari Muhammad alayhissalomning
sevimli ayoli vafot etadi. Albatta Muhammad alayhissalom juda ham bundan qayg'uda bo'ladi. O'shanda Muhammad alayhissalomni hayotida bir hodisa yuz berdi. Bu hodisani biz miraj deymiz. Shunday qilib Muhammad alayhissalom vahiy ko'rdi. Vahiyda osmondan bir ot uni oldiga keladi. Va mana shu ot Muhammad alayhissalomni o'ziga mindiradi. Bu haqda Qur'oni Karimda qisqacha shunaqangi fikrlar bor. Lekin ko'proq bu hadislarda ko'proq bayon etilgan bu hikoyalar. Keyin qisqasi mana shu ot Muhammad alayhissalomni olib Quddusga olib boradi. Quddusdagi o'sha tepalikka, Yahudilarning ma'badi bo'lgan tepalikka olib boradi. Albatta o'sha payt u yerda hech qanday ma'bad bo'lmagan, chunki sotilgandan keyin 600 yil o'tgan, ma'bad esa 1-asrda vayron qilingan. Keyin esa ot Muhammad alayhissalomni 7-chi osmongacha ko'tarib chiqadi. Albatta islom dinida Xudo va inson yuzma-yuz uchrashmaydi. Lekin mana shu vahiy orqali Muhammad alayhissalom Xudoning huzuriga kiradi. Men sizlarga batafsil ikir-chikirgacha aytmayman. Qisqacha qilib, lo'nda qilib ma'zini aytib beraman. Xudo Muhammad alayhissalomga aytadi: "Bor musulmonlarga ayt, bir kunda 50 marotaba ibodat qilsin, namoz o'qisinlar" deydi. Muhammad alayhissalom eshitib, "Yaxshi" deb qabul qilib pastga tushayotganda yo'lda u Musa alayhissalomni uchratadi. Musa alayhissalom namoz o'qib turgan bo'ladi. Musa alayhissalom Muhammad alayhissalomdan so'raydi: "Sizga Xudo nima dedi?" Muhammad alayhissalom: "Bir kunda 50 marotaba namoz o'qishni buyurdi" deydi. Musa alayhissalom aytadi: "Sen nima deb javob berding?" Muhammad alayhissalom: "Albatta qabul qildim" deydi. Keyin Musa alayhissalom Muhammad alayhissalomga murojaat qilib shunday deydi: "Bu juda ham ko'p. Hattoki yahudiylar bir kunda 3 marotaba ibodat qilisha olmaydi. Bor Xudoga borib aytgin, namozni kamaytirsin" deydi. Shunday qilib Muhammad alayhissalom Xudo bilan gaplashib, 50 namozdan 5 namozga tushirgan. Albatta bu Qur'oni Karimda yozilmagan, bu asosan hadislarda bayon etilgan. Bilasan, bu hodisa juda ham muhim bizlar uchun, ayniqsa mana shu miraj vaqti, ya'ni o'sha vahiy payti Muhammad alayhissalom Xudoning huzurida bo'ladi. Va mana shu Xudoning huzurida hech marotaba musulmonlar ibodat qilishi, namoz o'qishi Xudo buyuradi. Keyin ot yerga tushadi. Agar siz Quddusda bo'lsangiz va o'sha tepalikka borsangiz, mana shu tepalikda hozirgi paytda masjid qurilgan. Va o'sha masjidni oldida katta jarlik bor. Va mana shu jarlikda katta qadam izlari bor. O'sha musulmonlar aytishi bo'yicha ot mana shu jarlik ustidagi toshning ustiga kelib qo'ngan. Mana shu uchar otning ismi Buroq. Keyin ot Muhammad alayhissalomni Quddusdan Makkaga olib keladi va mana shu miraj, ya'ni vahiy Muhammad alayhissalom uchun katta bir dalda bo'ladi. Shunday qilib Muhammad alayhissalomni xizmatini Xudoning o'zi mo'jizaviy yo'l bilan dalda berdi. Bilasizlarmi nima uchun bu hikoyani sizlarga aytib beryapman? Umuman olganda yahudiylar va musulmonlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar ham mana shunga asoslangan. Yahudiylar bu tepalik bizniki deydi, bu yerda bizning ya'ni yahudiylarning ma'badi bo'lgan deydi. Musulmonlar ham aytadiki, bu tepalik bizning tepalik. Bu yerda Muhammad alayhissalom, ya'ni osmonga chiqqan joy, shu bilan birgalikda bu yerda musulmonlarning masjidi bor. Masjidi Aska, Masjid al-Aska Muhammad alayhissalom borgan eng uzoq joy, ya'ni vahiy orqali borgan eng uzoq joy. Shunday qilib mana shu tepalik musulmonlar va yahudiylar o'rtasidagi har qanday kelishmovchilikning sababi kimning bu tepaligi? Musulmonlarningmi yoki yahudiylarningmi? Mana shunday qilib o'rtada kelishmovchilik bor. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, shu tarzda Muhammad alayhissalom o'zining xizmati uchun katta bir Xudodan dalda oladi. Keyin Muhammad alayhissalomni taklif qilib, Madinaga taklif qilib xabarchilar keladi va Muhammad alayhissalomga nafaqat payg'ambar bo'lishni, balki Madinadagi askarlarga yo'lboshchi, siyosiy rahbar bo'lishga taklif qiladi. Shunday qilib Muhammad alayhissalom bir vaqt o'zida payg'ambar va bir vaqtning o'zida siyosiy arbob bo'lib yuzaga chiqadi va Muhammad alayhissalom katta qo'shinga yo'lboshchilik qiladi. O'sha paytlarda
Madina aholisi o'rtasida har xil mayda guruhlar paydo bo'lib, aholi bo'linib ketayotgan edi va ularni hammasini bir kuchli shaxs qo'l ostida yig'ish kerak edi. Va Muhammad alayhissalom bu taklifga rozi bo'ladi. Muhammad alayhissalom payg'ambar ekanligini yuqoridagi miraj va mana bu taklif Madinaga kelib rahbar bo'lish ham payg'ambar bo'lish taklifi uning payg'ambar ekanligini isbotlaydigan bir dalda bo'ladi Muhammad alayhissalom uchun. Shunday qilib Muhammad alayhissalom o'z shogirdlari bilan Makkadan Madinaga yo'l oladi. Albatta yashirin tarzda, chunki ochiq tarzda agar ular borganda balkim Makka aholisi ularni toshbo'ron qilib o'ldirgan ham bo'lar edi. Lekin ular yashirin tarzda Madinaga yo'l olishadi va 3 haftadan keyin ular Madinaga yetib kelishadi. Chunki ular oqshomlari yurib, kunduzgini esa yashirinib Madinaga yetib kelishadi. Yaqinda bir do'stim bilan gaplashdim. Meni do'stim o'zi masihiy bo'lsa-da, oldin musulmon bo'lgan. O'sha do'stim aytishicha, Muhammad alayhissalom o'zining shogirdlari bilan Madinaga kirib kelayotganda uni xalq katta bir xursandchilik bilan kutib olgan. Buni xuddi shunday Iso Masih Quddusga kirib kelayotganda bolalar, odamlarning xursandchilik bilan uni kutib olganini bilan birga taqqoslasa bo'ladi. Odamlar xursand bo'lganda, payg'ambar keldi, payg'ambar keldi deb baqirib, katta xursandchilik bilan Muhammad alayhissalomni kutib oladi va Muhammad alayhissalom o'zi bilan birga kirgan shogirdlari va Madina aholisi ichidagi shogirdlari va Madina aholisini bittaga, bitta xalq qilib birlashtiradi. Madina shahrida u siyosiy hokimiyatga ega bo'ladi. Shu bilan birgalikda Muhammad alayhissalom Madina xalqi ustidan islomiy hukumat bilan, islomiy boshqaruv bilan taniladi. Asta-sekinlik bilan islom boshqaruvi Madina va Madina shaharlaridan chetga ham sekinlik bilan chiqishni boshlaydi. Bu yerda albatta har xil janglar bo'ladi. Bu janglar 8 yil davom etadi va Muhammad alayhissalom oxir oqibat Makka aholisi ustidan g'olib chiqadi. G'oliblardek Makka shahriga 10,000 askari bilan Muhammad alayhissalom kirib keladi va ularning orasida juda ham ko'pchiligi otlik askarlar edi. O'sha kuni lekin hech qanday jang bo'lmadi, chunki shu kungacha ular tinchlik sulhini tuzgan edi. Shuning uchun tinchlik bilan kirib keldi Makkaga va Muhammad alayhissalom butun xalqqa, Makka xalqiga e'lon qilib shunday degan: mana bugun haqiqat g'olib keldi, har qanday bilimsizlik va adashishning ustidan, deb e'lon qildi va Ka'baga kirib butun but xudolarni yo'q qilib tashadi va har qanday sig'inish, butlarga sig'inishni va har qanday boshqa xudolarni hammasini yo'q qilib tashadi. Yuqorida aytib o'tganim yodinglarda bo'lsa, Ka'bada 360 dan ortiq xudolarga va ma'butlarga ular sajda qilishar edi. Muhammad alayhissalom bularni hammasini parchalab yo'q qilib tashladi va yagona butun dunyoni yaratgan Allohga sajda qilishga butun xalqni da'vat qildi. Lekin Ka'badagi faqat yagona qora toshni, osmondan tushgan qora toshni qoldirdi Muhammad alayhissalom va bugungi kungacha musulmonlar mana shu qora toshga qarab, Makkadagi qora toshga qarab ibodat qilishadi, namoz o'qishadi va bugungi kungacha mana shu qora tosh butun islom va musulmon xalqining e'tiqod markazi desa ham bo'ladi. Albatta, e'tiqod markazi Xudo, lekin bu qandaydir o'sha e'tiqod markazining bir timsoli desa bo'ladi. Butun xalq, butun musulmonlar mana shu toshga qarab namoz o'qiydi. Muhammad alayhissalom Makka xalqini kechirdi, chunki Makka xalqi, ayniqsa Muhammad alayhissalomga juda ham ko'p zolimliklar qilgan bo'lsa-da, Muhammad alayhissalom ularni kechirdi, hech qanday ularni jazolamadi. Muhammad alayhissalom shu tariqa o'zining kechirimliligini va haqiqatni g'olib kelganini butun Makka xalqiga ko'rsatdi. Hamkorlikka taklif etamiz. Xushxabar va ruhiy ta'limni chegaralarini kengaytiradigan dunyo miqyosidagi loyiha. Masihiy ta'limning hammabop bo'lishi bizlarning qo'limizda. Bizlarni loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Qolgan ma'lumotlar www.seminariya.com saytida. Shunday qilib Makka xalqi ham o'shandan boshlab musulmon bo'ldi. Aynan Madina shahrida yahudiylar va Muhammad alayhissalom o'rtasida nizolar kelib chiqdi, chunki yahudiylar Muhammad alayhissalomni payg'ambar deb tan olishmagan edi. Mana shu tortishuvlar oqibatida albatta Iso Masih haqidagi savol ham ko'tarildi. Sizda yodingizda bo'lsa, Muhammad alayhissalom ham Qur'oni Karim ham Iso alayhissalomni Masih ekanligini ta'kidlashadi. Ammo bunga javoban yahudiylar: "Sen qanday
payg'ambar bo'lishing mumkin, agar sen Isoni masihligini tan olsang, deb unga aytishar edi. Solih salom masih bo'la olmaydi, chunki biz uni o'ldirganmiz, hojda o'ldirganmiz. Masih esa abadiy yashash kerak deydi. Chunki bu muqaddas qo'lyozmalarda yozib qoldirilgan. Va masih abadiy yashaydi, shu bilan birgalikda masihni o'ldirib bo'lmaydi degan fikrlarni aytishadi. Va Muhammad alayhissalomni bu yerda xato qilyapsan yoki sen adashyapsan deb ayblashadi. Bunga javoban Qur'oni Karim shunday deydi. Ya'ni yahudiylar adashgan edilar. Ular Iso Masihni hojda mixlab o'ldirdik deb o'ylashadi. Lekin ularga shunday tuyulganlar. Aslini olganda Masih hojdan osmonga qarilib olingan deb ta'kidlaydi. Shunday qilib mana shu holatda Madinaga kirish holatida Qur'oni Karim Iso Masihni hojda tortgan o'limini yo'qqa chiqaradi. Hijrat ta'limoti hoj ta'limotiga joy qoldirmaydi. Chunki hoj ta'limotida Masih dushmanlar qo'lida azob chekib o'ldirilishi kerak edi. Lekin hijrat ta'limotida esa bu yerda dushmanlar ustidan g'olib kelib, haqiqat dushmanlar ustidan g'olib keladi. Men Qur'oni Karimni diqqat qilib o'qiganimda, nafaqat bu meni fikrim, boshqa Qur'oni Karimni o'rganadigan masihiylarning fikri, meni fikrimcha Qur'oni Karim Iso Masih hojda o'lib azob chekkaniga qandaydir bir yo'l qo'yadi. Masalan, ular Iso Masihni hojda o'ldirdim deb o'ylashdi, lekin aslini olganda ular o'ldirgani yo'q. Buni qandaydir Yuhanna yozgan xushxabardagi Isoning so'zlariga o'xshataman. Iso Masih aytadi: "Sizlar meni o'ldirdingiz. Omislar, men o'z xohishim bilan hojga, o'limga boryapman" degan so'zlarni menga eslatadi. Iso Masih osmondan farishtalarni chaqirib, butun dunyoni yo'q qilib yuborishi mumkin edi. Lekin Iso Masih unday qilmadi. O'z xohishi bilan u hojga, azob chekishga va butun dunyoning gunohini o'z bo'yniga olishga bordi. Qur'on Karimda yana boshqa oyat bor. Bu menga juda ham yoqadi. Qur'on Karim Iso Masih haqida shunday deydi: "Men o'lgan kunim va qayta tirilgan kunim marhamatli bo'lay" degan oyat bor. Shunday qilib Qur'on Karim hojdagi Iso Masihning o'limi va shu bilan birgalikda uni 3-chi kun qayta tirilganligini qaysidir yo'l bilan bo'lsa ham yo'qqa chiqarmaydi. Musulmonlar nima deydi? Albatta, u hojda o'lmagan, balki to'g'ridan-to'g'ri osmonga tushgan deydi. Musulmonlar aytadiki, albatta, Iso Masih 2-chi marta kelganda butun dunyo yoni o'z hokimiyati ostiga oladi va keyin o'ladi va keyin qayta tiriladi deb aytishadi. To'g'ri, musulmonlar qayta tirilish borligini tan olishadi, lekin bu faqatgina kelajakda, ya'ni Iso Masih kelib butun dunyoni o'z hukmi ostiga olgandan keyin. Men musulmon do'stlarimga aytaman, masalan, Qur'on Karimdagi mana shu oyatlar, ya'ni men o'lgan va qayta tirilgan kunlarim marhamatli bo'lsin degan oyat, albatta Iso Masih qayta tirilganligining bir isboti va bu haqda hadislarda juda ham ko'p yozilgan. Yaqinda meni bir do'stim Qayrida, masihiy do'stim Misr davlatida, Qayra universitetida, Islom universitetida o'zining bir ma'ruzasi bilan ishtirok etdi va u hadis haqida gapirdi va shu yerda u hadislarda haqiqatdan ham Iso Masihni qayta tirilganligi haqidagi ko'pgina isbotlarni topdi hadislarda. Va mana shu Islom universitetining rektori unga kelib, uni bu ma'ruzasi uchun katta minnatdorchilik bildirdi. Shu bilan birgalikda uni yana qayta uchrashishga, yana qayta ma'ruza o'qishga taklif qildi. Shuning uchun men o'ylayman, mana shularga asoslanib, Qur'ondagi oyat va hadislarga asoslanib, siz musulmon do'stlaringizga bu haqda gapiringlar, aytinglar va juda ham qiziq bo'lardi va sizlarning musulmon do'stlaringizning javobini eshitish. Meni bu gaplarimga aytadiki, albatta, balkim egiziga tarafdan bu to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin ta'limot tarafdan bu noto'g'ri deydi. Nimaga? Chunki haqiqat musulmonlar dunyo qarashi bo'yicha hech qachon sinmaydi. Yodingizdami? Muhammad alayhissalom Makkaga 10,000 askari bilan kirib kelganda u butun xalqqa e'lon qilgan: "Bugun haqiqat yolg'onning ustidan g'alaba qozondi" deb. Ya'ni haqiqat g'alaba qozondi. Haqiqat azob chekishi mumkin emas. Shuning uchun ham egzeget tarafdan bu to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin ta'limot tarafdan bu islom ta'limotiga to'g'ri kelmaydi. Bilasizmi, mening musulmon do'stim menga shunday dedi: "David, to'g'ri, egzeget tarafdan, ya'ni matn tarafdan u qandaydir to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin ta'limot tarafdan bu islom ta'limotiga to'g'ri kelmaydi. Nimaga? Chunki Masih shon-shuhratga bilan birgalikda haqiqatga to'lgan. Haqiqat azob chekishiga Xudo yo'l qo'ymaydi" dedi. Shuning uchun ham Iso Masih azob chekmagan. Islom ta'limoti bilan masihiy ta'limot bir-biridan ajraladi va bir-biridan qarama-qarshi taraflarga ketadi. Lekin mana shu hijrat ta'limoti Iron inqilobining va islom yo'nalishining, islom harakatining
orqasida turgan maqsadlarini ko'rsatadi. Yana ironliklar haqida yana bir qiziq narsa. Ironliklar aslida ular shiit mazhabiga tegishli. Musulmonlarning atiga 10%igina shiitliklar va ularning asosiy qismi Iron davlatida yashaydi. Shiitlarning e'tiqodi bo'yicha islom ummatidan va islom ummatini ustidan rahbarlik qiladigan imom albatta Muhammad alayhisalomning urug'idan bo'lishi kerak. Bundan 800 yil oldin 12-chi imom, ya'ni oxirgi imom yo'q bo'lib ketgan, qayergadir yo'qolgan va uning ruhi hozirgi kunda insoniyatlarning orasida. Shunday qilib o'sha 12-chi imom yo'qolgandan buyon boshqa imom bo'lgani yo'q. Lekin o'sha 12-chi imomning ruhi Oyatulloh insoniyat orasida va 12-chi imomning ruhi Oyatulloh butun islom ummatini hozir boshqarib kelyapti. Oyatulloh bu ayat, ya'ni belgi degani. Oyatullohning tarjimasi Xudoning belgisi degani. Shunday qilib Oyatulloh muqaddas Qur'oni Karimni o'qish orqali, oyatlarni o'qish orqali o'sha 12-chi yo'qolgan imomning ruhini oladi va Oyatulloh o'sha 12-chi imomning ruhiga bog'liq qilib islom ummatini, islom harakatini olib boradi. Oyatulloh mana shu islom inqilobining mag'zi, islom inqilobini u olib boradi. İslam inqilobini u harakatga keltiradigan ruh va 12-chi imom shiitlar ham, sunnitlar ham, ya'ni musulmonlar Mahdi kelishiga e'tiqod qilishadi va kutishadi. Mahdi Iso Masih bilan birgalikda oxiratda keladi va ular butun dunyo bo'ylab islom dinini o'rnatadi. Yodingizda bo'lsa, yuqorida aytib o'tgan konferensiyada, Eronda bo'lib o'tgan konferensiyada juda ham ko'p marta har xil video fayllar qo'yib berishdi biz uchun va mana shu video kliplarda yozilgandi. Tayyorlaninglar. Tezda Iso Masih keladi. Iso Masih bilan birgalikda Mahdi keladi va butun islom xalqini, musulmonlarni tayyorgarlikka chaqirdi shu orqali. Iso Masih bilan Mahdi kelib, ular nima qilishadi? Albatta, ular butun dunyoda islomni o'rnatishadi. Bu yerda Mahdi yuqori hukmdor, Iso Masih esa uning yordamchisi va ular butun dunyo bo'yicha haqiqatni o'rnatadi. Islomni butun dunyoga yoyadi. Mahdi kelish uchun bu dunyodagi siyosiy va ijtimoiy holat Mahdining ruhiga mos bo'lishi kerak. Ya'ni bu dunyodagi musulmonlarning hayoti Mahdining ruhiga mos bo'lishi kerak. Mahdi shu paytgacha kelmayotganligining sababi chunki insonlar islomni qabul qilmayapti va unga quloq solmayapti. Agar insoniyat Oyatullohga quloq solib, islom ta'limoti bilan yashab, butun hayotlarini islomga bag'ishlasalar va Mahdining ruhiga mos bo'lsa, bu o'shanda Mahdi keladi. Butun Eron inqilobining tarafdorlari va asosan ta'limot tarafidan ularga yordam berganlarning hammasi mana shu Mahdining kelishini kutyapti va butun xalq, butun millat mana shu Mahdining kelishini kutadi va Mahdi qachonki kelib butun dunyoda islomni o'rnatishini, islom hukumatini o'rnatishini ular orzuy qilib kutib o'tiribdi hozirgacha. Shuning uchun ham hozirdan ko'p musulmonlar Mahdining kelishiga tayyorgarlik ko'rishadi. Ular siyosiy va ijtimoiy shunaqangi bir davlat qurishga, islom davlati qurishga harakat qilishadi. Demak, men Mahdi ta'limotini shunday tushundim, chunki men Eronda bo'lganimda 21 ta vazxonning vazlarini, islom vazxonlarining vazlarini eshitdim va xulosaga kelganim shunday bo'ldiki, butun xalq Mahdining kelishini kutyapti va Mahdi butun dunyoni boshqaradi islomiy ta'limot bo'yicha. Endi tasavvur qiling, mana shunday konferensiyada, mana shunday holatda men 20 daqiqa davomida Iso Masih haqida gapirishim kerak, vas qilishim kerak. Albatta, bu men uchun juda ham bir buyuk sharaf, lekin shu yerda bir savolim bor sizlarga. Meni o'rnimda bo'lganlaringda sizlar nima deb vas qilgan bo'lar edinglar? Hozir tanaffus qilamiz, tanaffusdan keyin men ularga nima deb gapirganim haqida gaplashamiz.